Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga limon haqida siz bilmagan 15 ta tibbiy ma'lumot haqida ma'lumot bermoqchimiz. Demak, limon tarkibida 7% gacha limon kislotasi, 2-3% gacha qand moddasi, vitaminlardan A, B, C, D turlari va fitonsidlar, efir moylari va pektin moddalar. Bundan tashqari natriy, kaliy, kalsiy, fosfor va temir va magniy kabi unsurlar mavjud. Demak, shamollaganda, darmon quriganda yoki yuqumli kasalliklarda malham bo'luvchi bu ajoyib mevaning, ya'ni qon bosimini pasaytirish xususiyati ham bor. Bundan tashqari qand kasalligida, ya'ni dori sifatida ham ishlatiladi. Demak, limon haqida 15 ta tibbiy tavsiyalarga o'tamiz. Demak, birinchi tavsiya, ya'ni bronxitni davolashda 5 dona piyoz, 7 osh qoshiq asal, 1 limon kerak bo'ladi. Demak, piyozni maydalab to'g'rang yoki mayda qirg'ichdan o'tkazing va asal bilan yaxshilab aralashtiring. Keyin esa limonni go'sht qiymalagichdan, ya'ni mesorovkadan o'tkazib aralashmaga qo'shing. Demak, mana shu malhamni kuniga 3-4 mahal 2-3 qoshiqdan ya'ni iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi va bronxitdan ya'ni tuzalasiz. Demak, muolaja muddati 10-14 kun. Demak, ikkinchi ma'lumot. Laringitni davolashda kichikroq limonni suvini siqib 3 osh qoshiq asalga aralashtirasiz va yarim litr ya'ni qaynagan suvga solasiz. Demak, har 3-4 soatda g'arg'ara qilib turasiz va laringitdan qutulasiz. Laringit degani bu, ya'ni hiqildoqning shilliq qavatining yallig'lanishi. 3-chi ma'lumot. Zotiljam, ya'ni pnevmoniyada 4 bo'sh sarimsoq piyozni qirg'ichdan o'tkazasiz va 1 limonni go'sht maydalagich, ya'ni mesorovkadan chiqarib, 8 osh qoshiq asal bilan aralashtirasiz. Demak, mana shu malhamni 7-10 kun davomida ertalablar 1 choy qoshiqdan ya'ni iste'mol qilasiz. Demak, mana shuni iste'mol qilganingizda, ya'ni pnevmoniya, ya'ni zotiljamdan xalos bo'lasiz. Demak, 4-chi ma'lumot. Angina boshlanayotganda yarimta limonni yeyish foydali. Qolgan yarmini esa 2-3 soatdan keyin yesa ham bo'ladi. Bundan tashqari angina paytida limonni suvini siqib, mineral suvga 1:1 nisbatda ya'ni aralashtirib ichish ham ya'ni mumkin. Ya'ni anginani bartaraf etadi. 5-chi ma'lumot. Faringitni davolashda 1 limon suvini siqib, 5 osh qoshiq asal bilan aralashtirasiz. Keyin esa unga 3 stakan tirnoqgul tindirmasi, ya'ni nastoyka kalendulni qo'shasiz. Demak, mana shu ya'ni malham tayyor bo'lgandan keyin, aralashtirganingizdan keyin, ya'ni biror narsaga steril bintni o'rab, masalan, qoshiqqa yoki boshqa narsaga ya'ni o'raysiz va aralashmaga botirib, astalik bilan ya'ni tomoqqa artasiz. Faringit degani bu, ya'ni tomoqning ya'ni shilliq qavatining yallig'lanishi hisoblanadi. 6-chi ma'lumot. Grippni oldini olish uchun ovqatlarga limon va limon sharbatini qo'shib iste'mol qilish mumkin. Demak, quyidagi muolaja organizmni vitaminlar bilan ya'ni to'yintirib, immunitetni mustahkamlaydi. Buning uchun 2 dona limon, 1 kg sabzi va olma, yarim kg bargak, 300 g mayiz va 5 osh qoshiq asal kerak bo'ladi. Demak, sabzi va olmani mayda qirg'ichdan o'tkaziladi, bargak mayda to'g'riladi. Limon go'sht qiymalagichdan ya'ni chiqariladi va hammasi asal bilan yaxshilab aralashtiriladi. Grip epidemiyasida ya'ni kuniga 3 mahal 1-2 osh qoshiqdan yeb turish lozim. 7-chi ma'lumot. Dermatitdan qiynalayotgan bo'lsangiz, ushbu muolajani yana qo'llab ko'ring. Yarim litr qaynatilgan iliq suvga yarim choy qoshiq o'simlik yog'i va 2 limonning suvini qo'shib aralashtirasiz. Demak, dokani ho'llab zararlangan ya'ni sohaga 10 daqiqa qo'ying. Keyin quruq paxta bilan artib tashlaysiz va dermatitdan ya'ni xalos bo'lasiz. 8-chi ma'lumot. Gastritda 1 limon suvi, 3 osh qoshiq asal va 1 litr tirnoqgul tindirmasi bilan aralashtiriladi. Demak, kuniga 3 mahal ovqatlanishdan yarim soat oldin 2-3 qoshiqdan ya'ni iste'mol qilasiz va gastritdan forig' bo'lasiz. 9-chi ma'lumot. Yurak qon tomir kasalliklarida 2 osh qoshiq limon sharbati 4 osh qoshiq asal va 1 osh qoshiq unga bo'qar yog'i bilan aralashtiriladi va nahorga 1 choy qoshiqni ya'ni iste'mol qilasiz va yurak kasalliklaridan ya'ni forig bo'lasiz. 10-chi ma'lumot. Gipertoniya va insultni oldini olish uchun 2 osh qoshiq limon qobig'i, ya'ni limonning po'stlog'ini, ya'ni olasiz va maydalaysiz. Demak, maydalaganda mana shu 2 qoshiq bo'lishi kerak. Demak, 2 stakan suvda yarim soat past olovda qaynatasiz va 10 daqiqa damlab suzib olasiz. Va kuniga 3 mahal ovqatlanishdan yarim soat oldin mana shu ya'ni malhamni iste'mol qilasiz va gipertoniya va insultni ya'ni oldini olgan bo'lasiz. 11-chi ma'lumot. Migren kasalligida 1 osh qoshiqdan limon o't, ya'ni melissa va yalpizning miyatani 1 stakan qaynagan suvda yarim soat damlang.
Keyin suzib olib, yarim stakan limon sharbatini qo'shing. Kuniga 3 mahal ovqatlanishdan oldin 3 qoshiqdan yana ichsangiz, migrenda yana yordam beradi. Shuningdek, quyidagi muolajani ham qo'llash mumkin. Yarim stakandan limon va olma sharbatini aralashtirib, unga 2 osh qoshiq qaynagan suvda eritilgan 1 osh qoshiq asalini qo'shasiz. Kuniga 2 mahal ovqatlanishdan yarim soat keyin 1 stakandan ichasiz va migrendan yana xalos bo'lasiz. 12-chi ma'lumot. Arteriosklerozda yarim ta limon suvi, yarim stakan qaynagan suv va 1 choy qoshiq asalni aralashtirib, kechqurun uxlashdan oldin ichasiz va mana shu arteriosklerozdan yana tuzalishingizda yordam beradi. 13-chi ma'lumot. A vitaminozda, ya'ni vitamin yetishmovchiligida 2 osh qoshiq namatak 1 stakan suvga yana solib qaynatiladi va qaynab chiqqach suzib olib 1 stakan limon suviga qo'shiladi. Kuniga 4 mahal ovqatlanishdan 20 daqiqa oldin yarim stakandan ichiladi. 14-chi ma'lumot. Xolesistit va virusli gepatitda 2 limonni mikserda maydalab 1 kg asal va ya'ni 1 stakan zaytun yog'i qo'shiladi va yaxshilab aralashtiriladi. Kuniga 3 mahal mana shu malhamdan ovqatlanishdan yarim soat oldin 1 osh qoshiqdan iste'mol qilsangiz, xolesistit va virusli gepatit kasalliklardan ya'ni tuzalishingizga yordam beradi. Esda saqlang, aralashma og'iz berk idishda, ya'ni sovutgichda saqlanishi kerak. 15-chi ma'lumot. Artrit kasalligida, ya'ni bo'g'imlarning yallig'lanishida kuniga 2 marta yarim ta limonning suvini siqib, og'riyotgan bo'g'imlarga surting va o'zi qurimagancha, ya'ni harakatda bo'ling. Med Universal kanali obunachilari, sizlarga kichik maslahat. Demak, siz bozorga borganingizda qanday limon olishni bilmaysiz yoki masalan xarid qilgan limoningizni qancha muddat yoki qanday sharoitda saqlashni ham bilmaysiz. Agar siz limonni xarid qilgan kuningizda yo'q shifo maqsadida iste'mol qilmoqchi bo'lsangiz, yetilgan limonni, ya'ni xarid qilganingiz ma'qul. Limon yetarlicha qattiq bo'lmasa, bilingki pishib o'tib ketgan hisoblanadi. Bunday limonning ichi chirib ketmagan ko'rinsa-da, ta'mi buzilgan va shifobaxshlik, ya'ni xususiyatini yo'qotgan bo'ladi. Yaxshisi, pishay deb qolgan limonni xarid qiling. Uni bir necha oy ham, ya'ni saqlashingiz mumkin. Limon qorong'u, salqin joyda yana turishi kerak. Masalan, sovutgichning pastki qismida. Shunda uning shifobaxshlik xususiyati uzoqroq saqlanadi. Bundan tashqari, oshqozon, ya'ni kislotaligi yuqori bo'lgan, ya'ni giperatsid holatlarda va me'da va 12 barmoq ichak yarasiga yechilgan bemorlarda limondan, ya'ni ehtiyotkor bo'lib foydalanishlari kerak bo'ladi. Demak, do'stlar, limon haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang, salomat bo'ling.